Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kutirib qo'ymadim ukajon. Ilohi amin. Siz keldingiz balo kelmasin. Tez-tez kelib turing ukajonim. Mana opa. Aytgan pullaringizni hammasini olib keldim. 500. Ha, ish mana bundoq bo'pti. Ukajonim, mana endi u qiz sizniki. Sizga o'sha qizni shunday qilib isitib berayki, o'zi kelib eshigingizni tagiga yotib olsin. Yo'q. Shunaqa qilsa bo'ladimi? Mana menga ishonavering ukam. Bu o'rtada menga teng keladigani yo'q. Men o'sha qizni ko'zlarini shunaqa qo'rqib qo'yayki, ko'zlari sizdan boshqa hech kimni ko'rmay qolsin. Qani, surati bormi? Menga bir beringchi. Ha, olib kelganman hozir. Mana opa, rasmi. Ha opa, tinchlikmi, rangingiz oqarib ketdi? Bu qizni qayerdan taniysiz? Birga o'qiymiz, kursdoshim. Gaplashib yurganlaringga qancha bo'ldi? 2 yil bo'ldi. Nima, bu narsalarni folbin bilish kerak emasmi? Men bu qizga yomonlik qilmayman. Ol mana bu hamma pullaringni, bor yo'qol bu yerdan. Chiq ket. Nima, kammi? Kam bo'lsa ayting, yana qo'shaman. Bor chiqib ketgan dedim. Nima baqirasiz opa? Qo'lingizdan kelmasa boshida aytish kerak edi, narxingizni oshirmasdan. Sizdagilarcha tiqilib yotibdi. Siz qilmasangiz boshqasiga boraman. Qo'y, to'xtang ukajon. Ukajonim, to'xtang. To'xtang. Men iltimos qilaman. Shu qizga yomonlik qilmang. Iltimos. Nimaga, tinchlikmi? Axir bu qiz meni qizim. Nima? Bo'lishi mumkin emas. O'tinib so'rayman ukajon. Unga yomonlik qilmang. Oyi, tinchlikmi? Bu bola nimaga ketdi? Qizim, o'tir. Gaplashib olaylik. Oyi, nima bo'ldi o'zi? Qizim, bu yigit seni baxtingni buzgani kepti. Eng yomoni unga yordam berib qo'yishimga sal qolibdi. Bu nima deganingiz, oyi? Shuncha yil odamlarning taqdirini o'yin bilib, ularning baxtiga zomin bo'ldim. Qancha issiq sovuq qilibman-u, ammo ularning ota-onalari haqida hech o'ylamabman. Bugun Xudoyim ko'zimni ochdi. Boshqalarga qilganim o'zimga qaytdi. Ortiq bu ishni qilmayman. Tavba qildim. Meni kechir qizim.